Surxondaryo viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, uning shahar va tuman bo'limlari mutaxassislari tomonidan joylarda targ'ibot tadbirlari va taktik o'quv mashg'ulotlari olib borilyapti. Ana shunday tadbirlardan biri Muzrabot va Jarqo'rg'on tumanlaridagi mahallalarda tashkil etildi. Favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda hushyorlik bilan harakat qilish nafaqat o'zimizni, balki o'zgalar hayotini ham saqlab qolishga yordam beradi. Ayni yozning jazirama kunlarida aholi xavfsizligini ta'minlash borasida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari uyma-uy yurib targ'ibot tadbirlarini o'tkazishyapti. Dastlab soha mutaxassislari Muzrabot tumanidagi Oriyat mahallasi xonadonlarida bo'lib, yoz faslida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar bilan fuqarolarni tanishtirib o'tishdi. Gaz balonlarini to'g'ri joylashtirish va gaz pechlari to'g'ri foydalanish borasida tushuntirish ishlari olib borildi. Yong'in kelib chiqishining oldini olish borasidagi profilaktik tadbirlar Jarqo'rg'on tumanidagi Haytobod mahalla fuqarolar yig'inida ham o'tkazildi. Bundan tashqari hamkor tashkilotlar bilan birgalikda Termiz shahridagi Termiz Baxtriya savdo kompleksida amaliy o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Aholi ko'p yig'iladigan maskanlarda favqulodda holat yuz berganda qanday harakat qilish lozimligi, jarohatlangan kishilarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish amaliyotlari bajarildi. Ushbu mashg'ulotlar orqali bozor ma'muriyati xodimlariga tabiiy va texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda to'g'ri harakatlanish qoidalari ham o'rgatildi.